Najot maktabda, najot bilimda, najot ta'limda. Bugun ta'lim sohasiga qaratilayotgan jiddiy e'tibor samarasi o'laroq o'g'il-qizlarning erishayotgan yutuq va marralar ham yuqorilab boryapti. 2023-yilning insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilingani ham yurtimizning porloq kelajagi bo'lgan yigit-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasidagi ishlar jadal olib borilishidan dalolat beradi. Davlatimiz rahbarining 2022-yil 14-apreldagi prezident ta'lim muassasasi agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi farmoni asosida 2022-2023 o'quv yilida respublikamizda 168 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab-internatlar tashkil etildi. Jumladan Xorazm viloyatida ham 10 ta ana shunday zamonaviy bilim maskanlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Viloyatning Xonqa va Qo'shko'pir tumanlaridagi ixtisoslashtirilgan maktablar uchun ajratilgan binolar mukammal ta'mirlanib, yaqinda foydalanishga topshirildi. Xonqa tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabning ochilish marosimida viloyat va tuman hokimligi vakillari, faxriylar, ustoz muallimlar va o'quvchi yoshlar ishtirok etishdi. Tarixdan bilamiz, dunyo sivilizatsiyasini bizning ota-bobolarimiz, Al-Xorazmiy bobomiz, Al-Biruniy bobomiz, Ibn Sino bobomiz va boshqalar qanchalik hissa qo'shgan. Prezidentimiz murojaatinda ham aytdilar, men bilaman dedi. 5 yil olar, 10 yil olar haqiqatdan mana shu bobolarimizning ijdodlari bizni chiqadi dedi. Mana shu maktablarni tashkil qilinishini maqsadi ham shunda. Mana shu maktabimiz ham bir o'rni 15 baladan tanlab olingan o'quvchilar. O'qituvchilar ham xuddi tanlab asosida olingan. Maqsad shu, farzandlarimiz mana shu imkoniyatlardan foydalanib, bor imkoniyatini ishga solib, oliy darajadagi ilmli farzandlar bo'lib yetishishlarini tilaymiz. Eng asosiy bo'g'in hisoblangan maktab tizimi, ayniqsa iqtidorli bolalarni qo'llab-quvvatlash, ularning ijodiy qobiliyatlarini yanada rivojlantirishga ham davlat siyosati darajasida ahamiyat berilyapti. Ixtisoslashtirilgan maktablarda ham ta'lim tizimidagi innovatsiya, ijodiy kreativ yondashuvlar asosida o'quv jarayonini dunyodagi rivojlangan mamlakatlar ta'lim tizimidan qolishmaydigan darajaga yetkazish maqsad qilib belgilangan. Bu bino 456 o'quvchiga mo'ljallangan bo'lib, hozirda bu joyda 408 o'quvchi ta'lim tarbiya olmoqda. Albatta, bu o'quvchilarning barchasi va ustozlarning barchasi imtihon asosida maktabga qabul qilindilar. Endi biz o'qituvchilarning bu joydagi eng asosiy maqsadimiz mana shu yoshlarga chin dildan o'zimizning bilimlarimizni berib, yangi O'zbekiston uchun eng ajoyib o'g'il-qizlarni tarbiyalab chiqarish. Prezidentimizning tashabbusi bilan 2023-yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi. Xuddi shu munosabat bilan respublikamizning barcha hududlarida maktablarimizda ham o'qituvchilar uchun, ham o'quvchilar uchun eng zamonaviy sharoitlar qilib berilgan. Jamiyatimizda o'qituvchilarga bo'lgan e'tibor juda ham katta. Natijada ustozlarning nufuzi, martabasi juda ham baland. Ixtisoslashtirilgan maktabga qabul qilingan o'g'il-qizlar bilim cho'qqilarini zabt etish yo'lida astoydil harakat qilishyapti. Bu borada ularga mahoratli, o'z kasbining ustalari bo'lgan muallimlar katta yordam bermoqdalar. Tumanimizda ham mana shu ixtisoslashtirilgan maktabga asos solinganidan so'ng shu yerga hujjat topshirganmiz. Imtihonlar shaffof holda bo'lgan, saralab olinganmiz. Erishgan yutuqlarimga to'xtaladigan bo'lsam, o'tgan yil oktyabr oyida ingliz tili fanini bilish darajasini aniqlash sertifikatini B2 darajasida olganman va ona tili va adabiyot fanidan fan olimpiadasida qatnashib, viloyat bosqichida 3-chi o'rinni egallab, respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritganman. Ushbu kun ustozlarimiz bilan respublika bosqichiga puxta tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Qo'shko'pir tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktab 408 o'ringa mo'ljallangan 5.4 milliard so'mdan ortiq qurilish, rekonstruksiya va jihozlash ishlari olib borildi hamda majmuaning o'quv binosi foydalanishga topshirildi. Ixtisoslashtirilgan maktab yangi binosining ochilish marosimida keng jamoatchilik vakillari, o'quvchilar va ularning ota-onalari ishtirok etishdi. So'zga chiqqanlar, mamlakatimizda yosh avlod kamoloti, ularning puxta bilim olishi o'z iqtidor va salohiyatlarini to'laqonli yuzaga chiqarish uchun keng imkoniyatlar yaratib berilayotganligini alohida ta'kidlashdi. Shuningdek, o'g'il-qizlarning yurtimizning yuksalishi yangi O'zbekistonning dunyo hamjamiyatida nufuzini oshirishga hissa qo'shadigan munosib farzandlar bo'lib kamol topishlariga ishonch bildirildi. Mehmonlar ta'lim muassasasida yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Bugungi kunda
pedagog kadrlarını, pedagoglarımızın aldatırgan en esasi vazifelerden biri. Demek puxta bilim veriş, onların vatenge sadık fazilatlar kırıp tarihlerden ibarettir. Bunun için bizim mektebimizde berçe şaraitler yeterli. Kompüter, akbarat teknolojileri, berçesi internet tanımaklarına ülengen, ustazlarımız için fizike, kimya, biyoloji efelerden laboratuvar cihazları, spor zalları, berçesi inventarları bilen temirlendi. Bizim de bugünkü gündeki okutucularımızın esası vazifesi fakat ballara puxta bilim verip onları hayata tayyarlaştan ibarettir. Aynen mektepte harici dillerini mükemmel örgütçüye kay derecede itibar karatılgın ve kandı imkaniyetler var. Bugünkü günde mekteplerde kes bunları örgütür. Hem de harici dillerini örgütçü parası da birkaçı islahatlar alıp barılmakta. Cümleden bizim mektepimizde İngiliz dili fene çukurlaştırıp okutuluş. Şu bilen birge ikinci dil sıfatında Fransız dilini fene okutuşam rejeleştirilgen. Bundan taşkarı okuçlarımızın 10. 11. sınıflarını kes bunlarca üretiş masadında Koşköpür klaster mesele çekilengen cemiyet bilen memorandumlar imzalengen. Şu bilen bizim mektebimizde tabi hem de anık feller yönelişe okutkalığı sebeple Koşköpür köp tarmaklı demek paniknikesi bilen memorandum imzalengen okuçlarımız demek hepteni malum bir günü de bana şu lerge varıp üzerine emniyetlerini ötep kes bunlar üretip girmaktılar. Aynan joriy yil mamlakatimizda insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi va bugun maktablarning moddiy texnik bazasi mustahkamlanmoqda. O'qituvchilarning obro'sini, nufuzini oshirish borasida ham muayyan tizimli ishlar yo'lga qo'yildi. Endi asosiy maqsad ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini oshirish. Bu borada o'z oldingizga mana shu jamoa bilan birgalikda qanday maqsadlarni qo'ygansiz? Haqiqatan to'g'ri aytdingiz, bugungi kunda asosiy diqqat e'tiborimizni ta'lim sifatini oshirishga qaratganmiz. Bunun için bize de berçe şer şaraitler yeterli. Demek okuçlarımızın alı telli masalarına tiyarlaştı. Onlarca kes bunlar bir yetişti. Onların her bir okuçunun demek harici til bilisi sertifikatını, milli sertifikatını alışa demek ustazlarımızla birgelikte rejeleştirip olganımız elbette bu rejelerini demek emelge aşırışımızda pedagog kadrlarımızın salahiyeti yeterli de boyluyma. Mazkur bilim dargohida o'qishni istagan minglab talabgorlardan tanlov asosida jami 336 nafar iqtidorli o'quvchi ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchisi bo'lishdek sharafga muyassar bo'ldilar. Tanlovlar adolona va shaffof o'tganini ham e'tirof etish zarur. Mazkur dargohda o'quvchilarning sifatli ta'lim olishlari va ijodiy qobiliyatlarini o'stirishlari uchun barcha sharoitlar yaratildi. O'quv xonalari ham eng zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Maktabga tashrif buyurishim bilan yaratilgan sharoitlarni ko'rib ko'zim quvnadi. Bu yerdagi shinamxonalar, zamonaviy kompyuterlar, zamonaviy doskalar ham bor. Men ham shu maktabni bitkazib, puxta bilim egallab, oliy ta'lim yurtlariga kirib, yangi O'zbekistonga o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Men mana shu ixtisoslashtirilgan maktabning 5-B sinfida tahsil olyapman. Juda ham chiroyli kompyuter va laboratoriya xonalari ham ajoyib. Mana shu maktabda bilim olib, yuksak darajalarga erishishni xohlayman. Mana shu berilgan sharoitdan va ishonchdan foydalanib kelajakda marralarni egallaymiz. Qo'shimcha fakultativ darslar o'quvchilarning dunyoqarashini kengaytirishga qaratilgan to'garaklar, jumladan xorijiy tillarni o'rganish, yosh tadqiqotchilar, zakovat, kitobxonlik, ekologlar kabi klublarda ishtirok etib, o'z iqtidorlarini namoyon qilishlari uchun ham imkoniyatlar yaratilganini alohida ta'kidlash lozim. O'qituvchi inson qalbining muhandisidir. Shu sababdan ham shijoatli yoshlar qalbini sayqallash, zakovat cho'qqilariga undash, asosiysi insoniylik ruhida tarbiyalash pedagoglar oldidagi eng sharafli burchdir. Zero 3-chi Renessans bunyodkorlari ham aynan yurtimizda kamolga yetayotgan yuqori bilim, kuchli salohiyat, tengsiz iqtidorga ega yoshlar sanaladi.